Assalomu alaykum do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan Max Madiyev. Bugun juda ham chiroyli tema haqida gapirmoqchiman. Deport oshtirish haqida. Xo'p, do'stlar, bugun o'zim ham masalan bu narsani eshitib, bilib juda ham xursand bo'ldim. Endi aytishlar mumkin, endi eshitdim yoki endi bildimmi? Yo'q, ancha bo'lgan. Prosta video qilgani erinyapdim desam ham bo'lardi, vaqtim yo'q desam ham. Xullas, bu narsani ancha bo'ldi eshitganimga va o'zim ham shaxsan o'zim juda ham xursand bo'ldim. Sababini aytaman. Sababi 6 yil oldin, ya'ni 6 yil oldin insonlar ko'chada o'zbeklar asosan ko'chada rohat yura olmasdi, ya'ni bemalol yura olmasdi. Sababini aytaman. Sababi Melissa yoki bularda polis deydi. Polis kelib, ushab, dokumenti tekshirasdi. Dokumenti bo'lmasa, yabanchilar shubasi deydi bu yerda. Yabanchilar shubasi, hozir ko'pchilik bilmasa ham kerak bu nimaligini. Yabanchilar shubasi desa, oldingi o'zbeklar juda ham qaltirasdi, ya'ni. Yabanchi shubasiga olib borasdi. Bilet uylardan bilet jo'natgunlarcha o'xshaydi, turmaga o'xshaydi, ya'ni qamoqqa o'xshaydi, no, yaxshi sharoitlari. O'sha yerda o'tirasdilar. Uylardan bilet kelasdi, O'zbekistonga deport qilib, 5 yilga deport qilib jo'natib yuborasdi. Yo'q, hozir mana juda ham aloqalarim zo'r, juda ham yaxshi bo'lib ketdi. Hozir yurishlar bemalol, dokument yo'q insonlar ham bemalol yurib, bemalol ishlarini qilyapti. Endi deport masalasiga keladigan bo'lsak, ya'ni deport qilmayaptimi deyishlar mumkin. Deport qaysi yo'llarda deport qiladi? Masalan, birinchisi, bu yerda yurib, agar dokumentsiz yurib, masalan, jinoiy javobgar, ya'ni jinoyat qilsanglar yoki shunga o'xshagan oddiy, masalan, nima deydi, urushsanglar kim bilandir, kimgadir bir ziyon yetkazsanglar yoki Turkiyaning o'zidagi bir nima deydi, davlatni narsalariga ziyon yetkazsanglar, unda ham o'ta seriozni jiddiy bo'lsa deport qilyapti. Atak bunaqa deport ko'chada yurgan insonni ushab deport qilmayapti. Ikkinchisi qanday bo'lyapti? Turkiyada yashadinglar, dokumentsiz, hech narsasiz. Xo'ch 2 yil, xo'ch 3 yil, xo'ch 4 yil. Aeroportdan jeslarni, o'sha oldingi videolarimda ham aytganman, kelganingizdan keyin, aeroportga kelganingizdan keyin, ya'ni O'zbekistonga uchib ketayotganingizdan keyin tekshirib qilyapti. Ya'ni sizlarni nima deydi? Shuncha Turkiyada yuribsan, o'sha dokument qilmasdan, o'sha dokument pulini Turkiyaga to'la, Turkiyaning ya'ni hisobiga to'la va seni deport qilmaymiz deydi. Endi agar masalan yoningizda pul bo'lsa, deport to'lashingiz mumkin. Agar yoningizda pul bo'lmasa, meni pulim yo'q desanglar, sizlarni nima deydi, majbur pul olmasdan o'sha 5 yilga deport qilyapti. Endi aytishingiz mumkin, bu shtraf necha pul bo'lishi mumkin? Adashmasam 1 yiliga, endi masalan bu yerda 1 oy yurishingizga ruxsat bor. 1 oy yurishingizga ruxsat bor. Yurish 1 oy yurganingizdan keyin o'sha 1 oydan 1 kun o'tsa, 1 yillik hisoblanadi. Albatta 1 yil deport qilishga majbur bo'ladi sizlarni. Endi bu shtraf necha pul? 1 yiliga adashmasam 700 lira. 1 yiliga dokumentsiz yurishga 700 lira. Lekin agar hozir 1 yilga dokument qila, o'zi umuman dokument qilsanglar 1 yilga beradi. O'sha 1 yilga dokument qilsanglar, GZT sizlarni shirkat sizlardan 1.5 ming liragacha olishi mumkin. Undan ham ko'p, ilik undancha arzonisi 1200. Atak ishtirokchilar to'rasanglar 700 lira. Ya'ni 700 lira necha pul bo'ladi? 100 dollardan kichik oshiqroq. Ya'ni adashmasam 150 dollardan oshiqroq ekan. Hozir dollar 410 adashmasam. O'sha dollarga qarab hisoblashinglar mumkin. Dovis deb internetga yozsanglar, Turkiya dovis chiqadi, ya'ni dollar hisobi chiqadi. Xullas shundan hisoblashinglar mumkin. 700 lira. Xo'p, 2 yilga necha pul bo'ladi desanglar, 2 yilga o'sha foiz tushadi. Ya'ni 1 yilga 700 bo'lsa, 2-chi yilga ham 700 714, ya'ni 1400 emas albatta. G'zeta 800 900 minggacha borishi mumkin. Adashmasam yaqinda meni oshnam 3 yil yurdi. 3 yilga 1800 lira to'ladi. Xo'p, endi deport haqida gapirmoqchiman do'stlar. Xo'p, shunaqa shirkatlar paydo bo'ldi, shunaqa shirkatlar chiqdi, deportlarni ochib beryapti. Aslida u deportni o'zlar ham ochtirsanglar bo'ladi, qanday qilib? Masalan, Turkiyada tanishinglar bo'lsa, turk albatta. Turk tanishinglar bo'lsa, sizlarga chalishma izin yoki da'vatiya deydi, ya'ni chaqirish qog'ozi через notarius jo'natadi sizlarga va uni olasizlar, elchilikka kirasizlar. Meni shunaqa chaqiryapti deb. Va
menga chalishma izini qilyapti deb turib, olib borganlardan keyin sizlarga уже u turk ham chalishma izini deb jo'natadi albatta u davlat yana bekardan bekar kelib ketsin demaydi. Men ishga chaqiryapman, mashina da ishlasin, men chalishma izini qilaman deb chaqiradi. 15 dollar adashmasam elchixonaga kirasizlar O'zbekistondagi, mana menga qog'oz keldi desanglar, o'sha yerda o'zlari ham ma'lumotdan beradi va sizlarga nima deydi, deportlarni ochishlarga yordam beradi va o'z bemalol kirib, bemalol ishlashinglar mumkin. Juda ham ko'p tanishlarim shunaqa qilib keldi. Ya'ni yolg'on yoki bir soxta ma'lumot emas, juda ham ko'p tanishlarim keldi. Yoki shirkatlarga murojaat qilasizlar. Shirkatlar ham o'zimizni o'zbeklar ko'pi. Endi shirkatlar bilan agar kelishuv asosida bo'lsa, adashmasam 2000 dollar ketadi. Eshitishim bo'yicha zato 5 yillik deportlar ochiladi. Oldin insonlar qanaqa qilgan? Oldin insonlar deporti bor insonlar boshqa davlatdan qochoq bo'lib kelishgan, ya'ni rosta kamiga qochoq bo'lgan, Gruziyadan kelganlar bo'lgan, dengiz bilan, yoki Rossiyadan dengiz orqali kelganlar bo'lgan. Xullas, juda ham qiyin bo'lgan. Ham Baku bilan kelganlar bo'lgan, adashmasam. Juda ham qiyin narsa bu narsa. Shuning uchun hozir 2000 dollar bilan bu ishda hal qilib yuborishyapti. O'sha shirkatlarga murojaat qilyapsizlar, shirkatlar o'zlari sizlarga polniy dokumentini qilyapti va sizlarni deportda bor insonlarni chaqirib olyapti. Depo 2000 dollarni qanday beramiz deyishlar mumkin. 2000 dollarni boshida nechidir foizini berasiz, juda ham oz qismini beryapsizlar. Kelgan kuninglar, ya'ni Turkiyaga ayo bosasizlar, aeroportdan chiqqaninglarda qolgan bo'ldi, sana beryapsizlar. Otish bu imkonsiz, ya'ni otmoqchi bo'lganlar uchun yana ma'lumotim, otolmaysizlar bu narsani. Bu yerda yolg'onni yomon ko'radi juklar. Xullas, deport bolalar ne preživayte. Dokument qilishga keladigan bo'lsak, maslahat bergan bo'lasiz, albatta dokument qilsanglar, har taraflama tilinglar ikki qarich bo'ladi. Любой ishlarni hal qilishinglar juda ham oson bo'ladi, chunki qayerga borsanglar baribir ham o'sha dokument so'raydi. Endi dokument qilishga pul yo'qlarga esa randavuda olib qo'yinglar, meni maslahatim. Xo'p, pulinglar bormi yo'qmi, randavuda olinglar. Bu narsa 3 oy 4 oyga beradi. O 3 oy 4 oy ichida xudo biladi nima bo'ladi, o'zgarishi mumkin. Balki pulinglar bo'lib qolishi mumkin. Balki o'sha o'rganib, dokument qanday qilishni o'rganib, buni videolari ham bor menda, boshqa videolardan ko'rib balki ochinib dokument qilib olishinglar mumkin. Dokument qilsanglar umuman hech qachon deport qilinmaydi. Bir marta dokument qilgandan keyin ikkinchisini uzaytirish ya'ni juda ham oson. Unaqa katta pul ketmaydi birinchisiga o'xshab. Xullas, nima deydi? Agar yana bitta qo'shimcha qilaman, juda ham jiddiy qo'shimcha. Do'stlar, agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, pastda obuna degan, ya'ni ruschasiga podpisatsiya degan tugma bor, o'sha yerga bosib obuna bo'lishni va like bosmagan bo'lsanglar like bosishingizni sizlardan so'rab qolgan bo'lasim.